muammo nimada? Biz o'ylaymizki, har doim sportchi bu sog'lom odam. Yo'q. Professional sport bilan shug'ullanayotgan odam sog'lom bo'lmaydi. Undan chiqdi, terma jamoamizda kichik psixologlik qobiliyatiga ega bosh murabbiy ishlamagan ekanda shunda. Yo'q, qanday qilib oddiy shifokor bo'lib, ma'yurtdagi butun dunyoni kezishim mumkin. Jismoniy tayyorgarligimiz yetishmaydi, bolalarimiz nimjon. Biz masalan bor ajon, kamitadan o'qib qolamiz, vitamin yemaydi, bizani keladi, yozib yuboradi. Hamma professor u bizdan o'zi aslida vitaminizatsiya nima va uni futbolchi organizmiga qanday foydasi bor? Ha, bizda vitaminizatsiya yo'q. Bittasi keladi, rehabilitatsiya yo'q. Bittasi keladi, maydon yo'q. Yana bittasi murabbiylar yetishmaydi. Biz chempionat nimaga? Jahon kubogiga chiqishimiz kerak. Orzu. Kesim qaragandan beri shu savol. Jurnalist beradigan savol. Nima qilsak futbolimiz yaxshilanadi? Tibbiy ta'minot juda achinarli holatda. Juda achinarli holatda. Shuni hozir tahlilchini ko'rsatayotgan. Deyarli e'tibor yo'q. Sport tibbiyoti bu oddiy tibbiyotdan umuman tamomila farq qiladi. Sportchi uchun o'zi biologik eng yuqori turuvchi suyuqlik sabzavot bu. Assalomu alaykum, Sportuz YouTube kanalining kuzatuvchilari, Dangal loyihasi 5-son bugungi mehmonimiz Abror Pirriyev. Bugun hammasi haqida, haqiqatlar haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xo'p, shetda Dangal. Aytingchi, futbolchilarimizning jismoniy, o'zimman futbolda jismoniy tayyorgarlik nima bilan o'lchanadi? Jismoniy tayyorgarlikda hozir men bunga kirishib ketsam, sal noto'g'ri bo'ladi. Xo'sh. Chunki jismoniy tayyorgarlik uchun javob beradigan, jismoniy tayyorgarlik bo'yicha murabbiy bor hamda bosh murabbiy. Yo'q. Unga nima mezon bo'ladi? Masalan qarang, masalan aksariyat futbol muxlislari shunaqa fikr bor, bizning futbolchilarimiz 70-chi masalan o'sha Saudiya Arabistonlik futbolchi Sami Al-Jabr etib ketganidan beri 70-chi daqiqadan keyin O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari o'ynamaydi, kuchi yetmaydi deb o'ylashadi. Keling, mana bundan boshlaymiz bo'lsa, men o'zim soham bo'yicha olib ketish yo'lini qiling. Men shu sohani so'ramoqchiman. Jismoniy tayyorgarligimiz yetishmaydi, bolalarimiz nimjon degan gap ko'p eshitamiz. Birinchi o'rinda ta'sir qiluvchi omillar bor. Ya'ni, birinchi genetika. Xo'p. Ikkinchi iqlim. Uchinchi jismoniy tayyorgarlik, ovqatlanishimiz ko'p narsa ta'siri bor. Ammo bir narsaga e'tibor qarating. Deylik, Yevropada mana aynan iqlimi salqin, mutadil hududlarda hammasi baquvvat, to'g'rimi? Bo'yi baland. Bizda iqlim keskin kontinental, issiq iqlim. Uning ustiga quruq. Hamda shunga yarasha, masalan bizda qotmadan kelgan ko'proq insonlarimiz. Bu iqlimga ham bog'liq. Ammo yana bir tarafi bor, sportchilarga kelganda boshqa bir masala bor. Endi bilmadim hozir qanaqa qabul qilinadi. Masalan, agarda bizga jismoniy tayyorgarlikni, jismoniy tayyorgarlik yuqori bo'ladigan sportchini aynan tayyorlash niyat qilsak, ular baquvvat bo'lishini xohlasak, bahor kuz. Kuz bahor. Rejimiga o'tishimiz kerak. Nima uchun? Nima uchun? Bizda jismoniy tayyorgarlik bo'yicha yo'nalishni yo'lga qo'ygan payt juda katta tafovut bilinadi. Chet el murabbiyi kelganda va mahalliy murabbiylar kelganda juda bilinadi. Buni bir-biriga bog'liqligini hozir aytaman. Nima uchun kuzdan bahorga o'tganda bu tafovut bilinadi? Siz yoz o'yinlarini ko'rgansiz-a? Yozda qanaqa o'ynaymiz biz? Hozir ancha me'yorga tushib qoldi, sal kechroq mashg'ulot o'tkazish, kechroq o'yinni o'tkazish, ammo baribir yoz mahali hozir iqlim ham tobora isib bormoqda, to'g'rimi? Yozdagi o'yinlarimiz xohlaysizmi, yo'qmi? Bu ayniqsa birinchi taymda zo'rma-zo'raki, ya'ni futbol emas, ob-havo bilan, iqlim bilan kurash bilan o'tadi. Siz masalan o'sha issiqda o'tirgan holatda terlab turganda, hatto o'tirganda terlab yurish bir yoqmayotgan holatda yugurgan payt bu juda ko'p energiya. Juda ko'p energiya mayli, juda ko'p suyuqlik va energiya chiqib ketadiki, buni qoplashi o'zi bo'lmaydi. Qanaqa? Siz masalan issiqda chiqdingiz. Buni men hozir faqat yuqori ligani aytayotganim yo'q. Masalan o'sha bolalar futboldan boshlab birinchi liga hammasi. Endi yugurdi, juda ko'p energiya ketdi. Juda ko'p suyuqlik.
u o'ynagandan keyin ishtaha degan narsa bo'lmaydi. Issiqda. Issiq uning ustiga buncha harakatdan keyin ishtaha bo'lmaydi. Faqat suv ichadi. Faqat suv ichadi. Uni o'rnini qoplagunicha keyingi o'yin, to'g'rimi? Yana aytmoqchimanki, uni qayta holatini tiklab olish uchun vaqt bo'lmaydi. Bunda issiqlik juda katta rol o'ynaydi. Juda katta rol o'ynaydi. A bizda asosiy barcha o'yinlarimiz issiq vaqtga to'g'ri keladi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi biz boshqa tarafi bor. Mana endi buni aynan bizda juda ko'p legioner trener ishlagan futbolchilar masalan, legioner futbolchilarimiz bor. Ulardan so'rayman, qanaqa ularda tayyorgarlik o'tkaziladi, qanaqa o'yin nima turnirga tayyorgarlik ko'riladi, to'g'rimi? O'sha musobaqaga tayyorgarlik ko'riladi. Shularni so'rayman. O'shanda mana bizda o'tgan yil pandemiya bo'ldi. Pandemiyaga bo'lgan mahal biz ancha dekabrda ham o'ynadik, to'g'rimi? Ya'ni biz hozir tugatdik noyabrda. Keyin qachon o'ynaymiz? Martda. To'g'rimi? Liga chempionligini hisobga olmasak, u shartnoma emas, bitta ikkita komandamiz. Martda 3 oy muddat. Biz pandemiya payti ko'rsatib oldikki, demak biz qishgacha o'tishimiz mumkin. Dekabr oyini ham o'tishimiz mumkin. Hamda o'sha pandemiya payti esda bo'lsa, uni inobatga olish mumkinki, biz liga chempionov yoki boshqalarimiz hozir maydonlarimiz ancha o'ziga kelib qoldi. Kelib qolmagani o'shanga qarab moslanadi. Boshlashimiz mumkin. Yana yanvar masalan oyi mashg'ulotlar zbor bilan, yig'in bilan o'tadigan bo'lsa, fevral o'rtalarida. Fevral o'rtalarida bizda ancha bahor kelib qolgan bo'ladi. Ya'ni bundan chiqdi futbolimiz xohlaymizmi yo'qmi o'sha bahor kuz sistemasiga o'tishi bu ta'sir qiladi futbolga. Ta'sir qiladi bolalarni jismoniy holatiga, ya'ni o'sha baquvvat bo'lishi, nimjon, qotma, kichkina bo'lmasligiga ta'siri sifatida so'rayotganim uchun men shifokor sifatida sizga o'sha sizdagi o'tayotgan mavsumiy ta'sirni ko'rsatib hozirga aytib bermoqchiman. Lekin men tushundim. Endi, xo'p, qanaqa tashkil qilish taxminan aytib bering-a? Taxminan aytib beraman. Deylik, boshladik biz iyun oyining 2-yarmi, iyun oyining 1-yarmi issiq bo'ladi. Uzr. Avgust oyining 2-yarmi. Avgust oyining 2-yarmida boshlandi deylik. 15-avgust. 15-avgust. Chunki 2-yarmida salqin tusha boshlaydi. Ayniqsa tunni kechki payt juda salqin bo'ladi. Oktyabr, avgust yarmidan boshlasak, sentyabr 15-chi oktyabr, 15-chi noyabr, 15-chi dekabr. 4 oymi? 4 oy. Dekabr yarmidan deylik, mayli, dan beridilar. Toki yanvar oxirigacha yoki fevralni deylik, o'rta qismiga kelguncha. 2 oy shunday ham. 1 oy baribir chalik vaqt dam olishadi. Chunki ta'til degani bu 1 oy to'liq dam olmaydi futbolchi. Birinchi ta'tilni birinchi yarmini baribir passiv o'tkazsa, ikkinchi yarmini aktiv dam olish bilan o'tkaziladi, o'zining programmasi bor. Endi fevral oyini 15-idan mart 15-i bir oy, aprel, may, iyun 15-i tugatiladi, chunki 15-i ikkinchi yarmi juda issiq bo'lib boshlaydi. Yana 4 oy. Yetadimi? Yetadi. Yetadi. 15-chi iyundan toki 15-chi avgustgacha mashg'ulot, o'yin, treningga bo'lmaydi. Bu yig'inni tashkillashtirish boshqa masala. Bu salqin joyda qilish mumkin. Jamoa o'ziga mos ravishda mablag'i yetsa chet elga, bo'lmasa o'zimizni tog'li hududlarda o'tkazish mumkin. Shu uchun aynan bu holatga o'tish nima demoqchiman? Shu agarda sistemaga o'tilsa tizimga bizdagi futbolchilarni ruschasiga aytganda istashiyeniyadan asrab qolamiz. Shunchaki energiyasi yoqilib ketishida. Ha. Bu o'sib ulg'ayishi uchun kerak bo'lgan energiyani, uni eng krizisni nuqtaga olib bormasdan, o'shani o'zida ushlab qolish va jismoniy holatni yaxshilashga olib keladigan omil hisoblanadi. Men tibbiy nuqtai nazardan shu tomonlama to'g'riroq deb o'ylayman. Taklifingizga haqiqatan qo'shilmasdan iloji yo'q. Masalan, Toshkentku mayli, voqeda juda issiq bo'ladi, Surxondaryoda, Qashqadaryoda. Bu dahshatli issiqdi. Chunki vodiy ham juda unaqa salqin deb bo'lmaydi. Vodiy ham o'zi o'ziga yetguncha issiq. Endi poytaxtdan o'ziga yarashayu. Endi hozir voqa Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm, Navoiy, Xorazm juda bu yo'q, xaritani bu yo'q tomoni bor.
Bu endi haqiqatdan ham, chunki biz sportsiz safarlar yuzasidan boramiz, shu Surxondaryoda, o'sha siz aytganda iyunning o'rtasida bir musobaqaga borganimizda, shu voyatingiz ruscha aytganingizdagi bo'lib ketdik-da biz ham. Ha. Bu shunaqa. Bu endi masalan, ertagi futbolchilarga ham ancha yengillik beradi bu shunda. Gap yengillik nafaqat futbolchiga, gap yengillik organizmga. Organizmni bizi mana hozirda muammo nimada? Biz o'ylaymizki, har doim sportchi bu sog'lom odam. Yo'q. Professional sport bilan shug'ullanayotgan odam sog'lom bo'lmaydi. Siz sog'lom bo'ladi, sport bilan shug'ullangan odam qachon turib ertalab yurasiz, yugurasiz, badan tarbiya, mana sog'lomlik. Aynan professional sportchi bu sog'likni garovga tikib mashg'ulot o'tkazish, ekstremal. Shundoq ham organizmda yurak, jigar aynasa issiq mahali. Siz o'ylab ko'ring, yeb ichish, yurish madori bir nima deydi, qiyin bo'layotgan payt siz chiqib u holda yugurish kerak organizm. 90 daqiqa. 90 daqiqa. Bu organizmga salbiy ta'sir qiladi. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Salbiy ta'sir qiladi. Bu salbiy ta'sir qilgandan keyin u yig'ilib boradi-yu baribir. Biz yaxshi natija kutamiz qachon u sog'lom bo'lsa. Aynan o'sha biz xohlagan darajada bo'lsa sog'ligi va tayyorgarligi. Ikkinchidan muxlislar uchun yaxshi. Yozda bir jozibador futbol ko'rishni hech o'zingiz ham tasavvur qilmaysiz-ku, to'g'rimi? Yozda birinchi taym har doim tezroq tugasa edi birinchi taym turishadi. Chunki kirib, ozgina salqinlanib oladi-da, quyosh ham kiradi ozgina. Ikkinchi taym biroz yengil tortib, maza qilib futbol o'ynashadi. Bu demak, yo'q, mana Abror aka Biriyevdan zo'r taklif bo'ldi. Yo'q, hech qisi yo'q. Xo'p, siz bizning klublarda, terma jamoada ishlagansiz. Ko'plab futbolchilar bilan yaqin do'stsiz ham. Soddaroq qilib aytsak, uni ichkarisidan yaxshi bilasiz, ya'ni futbolimizni. Aytingchi, bugungi avlod futbolchilarining necha foizi o'z jismoniy tayyorgarligi borasida bosh qotiradi? Ya'ni o'zi bilan o'zi personal shug'ullanadi shu borada. Juda kam deb o'ylayman, juda kam. Mana bizda qanaqa? Deylik, hamma narsani klubga tashlab qo'yilgan deb o'ylayman ko'p holatlarda. Ya'ni yig'in bor. Yig'in o'tamiz. Shunda yig'ib olaman formani. Lishi tashib yuboraman qaysi deydi. Yoki masalan, hali bor masalan chempionatgacha yoki dam berildimi? Ha, demak dam bu. Keyin yig'ib olaman. Bu yana aytganim, mana chet ellik murabbiylar kelgan payt darajani, tayyorgarlik darajasini boshqa bir nuqtadan boshlaydi-da. Ko'pincha bizanikilar bunga chidamaydi. O'ylaydiki, biz hali klub misolida aytmoqchiman. Masalan, ayniqsa yosh futbolchilar. Biz hali bunga tayyor emasmiz-u, hali bundan boshlashdi-yu, chunki o'zini tayyorlash, chet ellar masalan o'zini shu qanaqadir o'rganga tayyorlab keladi. Lekin juda ko'p klublarda shu narsa bar yo'lga qo'yilgan. Men o'zim masalan klubimizda ketishdan oldin beriladi. Xo'p, aytdim-ku, faol hamda passiv dam olish. Dam olish mahali nimalar qilish kerakligi beriladi. Bu dam olish degani borib, albatta yotish yoki to'yib ovqatlanib qolaganini qilish emas. Bu aynan professional holatga qarab aktiv dam olish. Nima yeb ichayotganini bilishi kerak. Qayerda dam olayotganini bilishi kerak. Va nima mashqlarni qilish kerakligini bilish kerak bo'lgan umumiy holat. Buni hatto mana Barselona kelganda Xavi 8 ta qo'ydi. Ha, 10 ta qo'ydim. 8 ta qo'ydim. Birinchi bo'lib 10 ta 8. O'sha tuzib chiqqanda nima edi? Dam olish, professional holatda dam olish kunlari, birga o'tirib ovqatlanish, hammasi o'sha. Endi shunda aytmoqchimanki, mana hozir o'z ustida ishlaydiganlar ham bor. Masalan, shunda futbolchilar borki, haqiqatan alohida o'zi chiqib mashg'ulot o'tkazib, aynan murabbiy olib shug'ullanadigan hamda o'zi uchun qo'shimcha me'yordan ortiq ham qorishadi, ba'zida qiladiganlar bor. Bu ular necha foizni tashkil qiladi? 30% bo'lsa kerak. Xo'p, muxlislar orasida, ya'ni aksariyat muxlislar orasida vitaminizatsiya borasidagi turli farazlar yuradi. Aslida u nima va uning futbolchi organizmi uchun qanday foydasi bor? Biz masalan bor ozon kommentdan o'qib qolamiz, vitamin yemaydi bizani keladi, yozib yuboradi. Hamma professor u bizda. O'zi aslida vitaminizatsiya nima va uni futbolchi organizmiga qanday foydasi bor? Siz aytmoqchisiz, hamma shifokor, hamma murabbiy. Ha.
Keling bir narsani hozir boshidan boshlaydik. Yana hozir boshqa sohalarga ham tegib o'tib ketishim mumkin. U savolimga javob berayotgan payt. Xo'p. Vitaminizatsiya. Futbol shunaqa sohaki bu juda ko'p jabhalarni birgalikda rivojlantirib olib borsangizgina bir narsaga erishasiz. Bizga ko'p sizga kelgan mana kelgan mehmonlar bittasi chiqadi, bizda vitaminizatsiya yo'q. Bittasi keladi, reabilitatsiya yo'q. Bittasi keladi, maydon yo'q. Yana bittasi murabbiylar yetishmaydi. Nuqulmi muammo? To'g'rimi? To'g'ri, o'ylab qarasa to'g'ri haqiqatdan. Endi shu uchun vitaminizatsiya yemaymiz, biz shu uchun Yevropadan qolib ketamiz degan gaplar eshitasiz. Va uni juda ham qimmat turishini ham bilaman. Gap hozir qimmatligida ham, qanaqa olishligida ham emas. Men hozir ikkita yo'nalish bo'yicha javob beraman. Birinchi savolingiz, vitaminizatsiya nima? Vitaminizatsiya futbolchi organizmiga mashg'ulot yoki faoliyati davomida qo'llash uchun va sarf qilingan energiyasini to'ldirish uchun beriladigan turli biologik qo'shimcha vositalar. Deylik, shunaqa tushuncha borki, men shu ichsam shuni zo'r o'ynab ketaman. Yoki masalan shuni ichishadiki, mana Yevropada shu uchun zo'r o'ynashadi. Charchashmayapti ular. Ha. To'g'ri, farmakologiya muhim, lekin birinchi o'rinda rejim, kun tartibiga rioya qilish, o'z vaqtida dam olish, o'z vaqtida uxlash. Ikkinchi palatsenna pitaniya deydi-yu, to'laqonli ovqatlanish. Bu organizm to'g'ri shakllanish, unda o'zi hosil qiluvchi vitaminlar, tabiiy vitaminlarni o'zini o'zi to'yintirishga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash uchun sharoit yaratib beruvchi ikkita omil hisoblanadi. Ya'ni hozir menga juda ko'p bolalar futboldan ham telefon qilishadi, murabbiylar, boshqalar, nima vitamin ichsa bo'ladi, bolalarimiz nima bo'lib ketadi? Biz jannat makon yurtamiz. Bizdagi sabzavotlarda, mevalarda bor vitamin uncha mamlakatda yo'q. Agarda shuni to'g'ri ovqatlanishni, to'g'ri kun tartibini to'g'ri yo'lga qo'ysa, men 100% mutaxassis sifatida ayta olaman. Vitamin shart. Aynan, yo'q, hozir aytmadim. Aynan bola yoshida, toki biz o'sha professional holatga olib kelgunimizcha yetarli darajada kira oladi. Faqat mavsumiy bo'lgan vitaminlar qo'shimcha qilish kerak bo'ladi. Masalan, deylik, yosh holatlarda, yoshlarda A, D, E, C, B guruhi vitaminlari va minerallar beriladi, chunki u iqlimimiz o'zidan sharoit yetishmaydi. Hamda professional darajada bo'lsa, o'sha rejim ovqatlashdan tashqari ular keragidan ortiqcha, ya'ni juda yuklamani ko'p olgani uchun qo'shimcha o'sha yo'qotgan energiyasini o'rnini qoplash uchun hamda yo'qotgan vitamin mikroelementlarini o'rnini qoplash uchun ham qo'shiladi. Deylik, masalan, siz issiq o'lkalarga bordik yoki o'zimizda yig'in mahalli, to'g'rimi? Yig'in mahalli odatiy mashg'ulot yoki odatiy yuklamadan qo'shimcha yuklamalar juda ko'p beriladi. To'g'rimi? O'shani o'rnini qoplab borish, bazaviy vitaminizatsiya e'lon hosil qilish uchun beriladigan narsa. Yana bir narsa borki, mana bizda bitta vitaminni olib ichib yurish vitaminizatsiya degani emas. Vitaminizatsiya kompleksni bo'ladi. Makrotsiklovi, mikrotsiklovi degan. Ya'ni yig'in mahal qilinadigan bor, musobaqa o'tkaziladigan payti, musobaqadan oldin, keyin qilinadigani bor. Aynan o'sha vitaminizatsiya faqat vitamin yoki mikroelement emas, balki o'sha yuklama olayotgan mahalni qo'llab-quvvatlovchi yurak, jigar, chunki eng asosiy yuklama jigarga tushadi. Biz o'ylaymiz faqat yurak, yo'q, jigarga tushadi. Hatto o'pka ham emas. Ha, jigar, yurak, o'pka, keyin harakat tayanch sistemasi. Apporna dvigatel sistema deydi-yu. Bular hammasini kompleks uchun qo'llab-quvvatlovchi yo'naltiriladi. Yig'inga kelganda vitaminizatsiya degani o'sha vitamin, mikroelementlar hamda men boya aytib o'tgan yurak, jigar, o'pka harakat tayanch tizimini quvvatlovchi elementlar. Endi hozir shu o'rni kelganda bir misolni aytib o'taman. Ektor Kuper kelganda tibbiy ta'minot o'zi ancha yuqori darajaga chiqdi-da, shu bahonada biz aynan Yevropadan turli vitaminlar sotib olishga buyurtma berishdi.
Misrda ishlab kelganida-yu ko'p yerungacha. Hamda Saloh orqali aynan o'sha Liverpulda o'ynardi. Ular sponsor firmasi orqali ko'p qabul qilar ekan. O'shalar orqali juda katta partiya keldi. Va o'shalarni juda katta summaga aylanib ketdi o'zi narxi ham. Shularning ichida eng qimmat, ya'ni hammani biroz og'rintirgan vitamin bor edi. Suyuqlik. Juda qimmatligi uchun endi o'z tarkibini bilish uchun ular tarkibini ham osonlik etmaydi-ku. Rosa qiziqdim. Hamda Misrni o'sha Mahmud orqali Misr doktoridan bilib bildimki, qarang, o'sha eng qimmat vitaminini suyuqligi tarkibi nima deb o'ylaysiz? Sabzi. Lavlagini suyuqligi. Yo'q, ha. Men buni sizlarga kuzatib borsangiz Telegram kanalimda qo'ygan edim. Sportchi uchun o'zi biologik eng yuqori turuvchi suyuqlik sabzavot bu lavlagi hisoblanadi. Va bu bizni bozorimizning eng arzon sabzavoti. Eng arzon. Endi bu uchtalikka kiradiganlar. Lavlagi, sabzi, karam. Bitta adashibman. Endi o'ylab ko'ring. Shunaqangi narxda, shunaqangi to'g'ri o'nazina aktivlashtirilgan holat sostavi bilan. Lekin bab lavlagiga bunaqa pul to'lash asosi. Shu gap pul to'lashligida emas. Ya'ni o'sha vitamin, o'sha narsa bizni chet eldagi desa yotib yalik degani men haqiqatan to'g'ridir. Masalan, bizni oddiy o'sha sabzavotni o'z mavsumida har bir mevamizni sabzavotni yeyishni to'g'ri yo'lga qo'ysak ham biz o'zimizning organizmimiz ancha muncha kerak bo'lgan vitaminlar bilan qoplab olgan bo'lamiz. Siz ichadigan vitaminingiz o'ylaysizki, mana aptekadan olib, u ximik sostavga ega. Bu tabiiy sostav, u 98% so'riladi. Tabiiy. Bu siz ichganingiz yarmi ham so'rilmaydi. Bu siz ichasiz deb o'ylaysizki, ha, men hamma vitaminlardan to'yindim, qabul qildim, organizmim yo'qmi, xudo biladi. Hamda uni ichgandan keyin u faqat ba'zi bir juda muhim joylar o'sha masalan to'lmay qolgan bo'lsa o'sha uchun beriladiki, o'shani to'ldirsin. Lekin biz asosiy oladigimiz tabiiy bo'lish kerak. Lekin sharoitimiz bor, biz chet ellikka yopishamiz. Biz ba'zida bo'lib qoladi, mana vitaminlar shunaqa holat borki, o'zimizda chiqadigan yoki o'zimiz aptekada olish mumkin bo'lgan vitaminlar bor-da, o'shani tavsiya qilsangiz ba'zida yo'q, chet eldan zakaz qilsangiz-chi. Zo'rda yo'q. Kimyoviy tarkib degan narsa bor. Kimyoviy tarkib shu. Hamma joyda. Bir, hamma joyda bir. To'g'ri, dozasi faqat farq qilishi mumkin, dozasi. Lekin tarkib bir. Siz kelgan mehmoningiz mana kimdir kelib vitaminzasi dedi, kimdir kelib maydonni gapiradi, kimdir kelib akademiyani gapiradi, yana kimdir murabbiylarni, to'g'rimi? Muxlislar ham gapirishadi. Muxlislar ham gapirishadi. Aytmoqchi bo'lganim, futbol bu birgalikda hamma jabhani birga rivojlantirish uchun qachon shuni olib borsangizgina bir narsaga erishadigan jabhani. Buni faqat bitta sohani rivojlantirib bir narsaga erisha olmaysiz. Men sizga hozir boshqa aytaman. Bu uchun nima qilish kerak? Bu uchun proyekt bo'lish kerak. Mana sport us menimcha nimasi bordi? Gruziya o'yinimizdan oldin bosh murabbiydan sport us Sports us. Da. No, mayli, Shuhratbek menimcha borib, intervyu olgan ekanlar. Murabbiydan intervyu oldi, murabbiy Vili Saniyoldan. Ha, savol javobga qarang. Lekin siz nima uchun keldingiz? Gruziya futboliga yoqadim. Bu futbolga kelganim loyiha uchun. Menga Gruziya futbol katta loyiha, shu loyiha yoqqani uchun keldi dedi. Nima deganim? Siz futbolni rivojlantirishimiz uchun, masalan, siz agarda klub rahbari bo'lib qolsangiz yoki futbolni sizga berib qo'yishsa, rivojlantirdi. Birinchi dasturdan boshlanadi. Dastur. Dastur bo'ladi. Eng kami 5 yil bo'lsa 10 yil, 15 yillik, 20 yillik dastur. Futbolni qanaqa rivojlantirish. Unda orzular yo'q, jahon chempionatiga chiqishimiz kerak. Bizda faqat shu, sizda maqsad jahon chempionatiga chiqish. Yoki Gruziyani murabbiy etgani yo'q. Men Gruziyani men kelganimda Yevropa chempioni qilishim kerak yoki chempionat meriga olib chiqishim kerak degan narsa emas. Proyekt, ya'ni futbol bitta loyiha sifatida tuzib chiqish kerak. Kim tomonidan? Rahbar. Yo'q, qanaqa rahbar? Mutaxassis tomonidan. Bizning futbolimizni rahbar tomonidan tuziladi. Mutaxassis tomonidan. Mutaxassis. Mutaxassislar, to'g'riroq. Mahalliy hamda chet ellik mutaxassislar yig'ilib buni ichida bo'ladi. Murabbiylarni tayyorlash, maydonlar, shifokorlik, bitta hammasi. Sizni futbolni 5 yildan keyin qanaqa bo'ladi? 15 yildan 20 bir tuziladi proyekt. O'sha proyekt bo'yicha ishlashimiz kerak bo'ladi. Uni bizda mana bir yozilmagan qonun bor-a.
kim terma jamoaga bosh murabbiy bo'lsa, futbol asosiy yo'nalishini o'sha belgilab beradi. To'g'rimi? To'g'ri, chunki o'sha bosh murabbiy futbol federatsiyasi rahbari tayinlaydi. Demak, rahbar tuzadi u rejani. Yo'q. Bizda noto'g'ri tushuncha paydo bo'lib qolgan. Qanaqa? Deylik, bizga har doim mana nimani xohlaymiz? Bizda bir narsa bo'lib qolgan. Bizga chempionat miyaga, jahon kubogiga chiqishimiz kerak. Orzu. Lekin qanaqa chiqamiz? Yo'limiz bormi? Reja yo'q, formula yo'q. Proyektimiz bormi? Biz har doim nimani kutamiz? Sehrgar kutamiz. Kimdir olib kelsak, u bizga qilib beradi. Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Unaqa bo'lmagan boshqa davlatlar qilmaydi ham. Qatar, Xitoy, Koreyalar, Saudiya hammasida proyekt. Siz proyektni tuzasiz, loyihani tuzasiz. Uzoq muddatlik va shunda barcha jabha qamragan bo'ladi. Nechta akademiya bo'ladi? Qanaqa klublar bo'ladi? Nechta klublarda qanaqa mashg'ulot maydoni? Mashg'ulot maydonidan keyin murabbiylarni tayyorlash, sport shifokorlarini tayyorlash, vitaminizatsiya. Siz keyin mana bu kelgan agar shu narsalarni jabhalarni birato'la rivojlantirib borib, bu hammasi proyekt. Hammasi rivojlanib borsagina o'shanda biz orzu qilgan, o'ylagan maqsadga erishamiz. Bu orzu bo'lmaydi, uni maqsad bo'ladi. U maqsad bo'ladi va biz asosiy maqsadga boradigan yo'lni bilamiz. U yo'l bitta yo'l emas. Men bo'y aytganimdek, barcha jabhani qamrab olgan proyekt. O'sha proyekt bo'yicha barcha yo'llar, barcha sohani, futbol ichidagi sohani aytmoqchiman. Rivojlantirib olib borsak, biz xohlaymizmi yo'q, shundaycha erishamiz. Biz o'tirib olib orzu qilgan bilan hamda kimdir kelib qilib berishini xohlashimiz bu to'g'ri emas. Keyin bize o'sha proyekt tuzilgandan keyin siz nima xohlayotganingizni bilasiz. Siz nima xohlayotganingiz, birinchi o'z nima xohlashimizni tanlab olishimiz kerak. O'shani qilgandan keyin shu proyektga mos mutaxassis chaqirasiz. Uddalay oladigan. Uddalay oladigan. Bizi bir mutaxassis chaqirib qo'yib, keyin bu bir narsa qilgin deb o'tirishimiz yo'q. Siz birinchi mutaxassislar bilan birgalikda o'tirib tuzgan rejaga ko'ra. Bu reja, bu proyekt siz o'zgartirishingiz kerak emas. Yoki siz taklif qilgan mehmon kelib, gap bilan o'zgarib ketish kerak emas. Yoki qanaqadir jurnalist bir maqola yozsa, o'sha maqola bilan o'zgarib ketib qolish kerak emas bu proyekt. Yoki qanaqadir bir boshqa murabbiy kelib, hozir mutaxassislar ko'paygan-ku, u fikr bilan o'zgarib ketish kerak emas. U puxta o'ylangan, uzoqni mo'ljallab, barcha mutaxassislar jalb qilingan o'sha futboldagi bir zanjir deb bo'lish kerak. Bitta zanjir hamda buni tuzishda aytganimdek barcha mahalliy taniqli mutaxassislar hamda chet eldan mutaxassislar taklif qilinadi. Murabbiy emas, mutaxassislar o'shani proyekt tuzib beradigan. Barcha birgalikda tuzib bo'lgandan keyin o'sha yo'l bilan boriladi. O'sha yo'l bilan boriladi. Abror Priyev bundan 10 yil avvalgi jahon chempionatida harakat qilgan terma jamoa tarkibida bor edi. Xo'p. Aha. Yodingizda bo'lsa, terma jamoaning o'sha davrdagi futbolchilarining o'rtacha bo'yi ancha baland bo'lgan. Hozir esa futbolchilarimizning bo'ylari negadir pasayib ketmoqda. Bu nima bilan bog'liq? Diyor Imomxo'jayev qaysidir kanalga intervyu berganlarida ko'rdim, bizning futbolchilarimizning bo'yi pianina bo'lib yotibdi dedilar-da. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz o'sha futbolchilar? Endi o'ylab qarang, masalan, qaytsak orqaga, masalan, Fyodorov, yo'zinda o'tay Nikolayev, Boqoyev, endi bo'yi pastroq ham Server Jeparov bo'lardi, demdi. Oldingi terma jamoa haqida eslasak-da, hatto Aleksandr Genrix ham 180 ga yaqin bo'lgan bo'yini balandligi. Endi esa qarang, Eldor Shomurodov bilan shu ikkita markaziy himoyachi inobatga bo'lsa, hammasi o'rta bo'y, qanotlarda-ku ancha bo'yi pastroq yigitlar to'p suryapti. To'g'ri, aytib o'tdingiz. Aynan chempionat miyaga saralash. Men undan o'ylab qarasam, 3 ta jahon chempionatiga saralashda ishtirok etgan ekanman, 3 ta Osiyo Kubogida. Ya'ni qanaqadir bir ba'zida o'sha mutaxassis deylik ichida ishlagan murabbiy yoki boshqa ba'zida ko'rmagan narsalarni ko'rish mumkin bo'ladi-da. Uzoq payt ishlasangiz, bu davrda qanaqa bo'lgan, bu murabbiy qanaqa yoki bo'lsa mutasaddilar qanaqa va qaysida qanaqa kamchiliklar ko'rinadi. 12 yil qamrab oladi uchta jahon chempionatini saralash. To'g'ri. Endi to'g'ri. Aynan o'sha paytlar masalan hali ham eslashadi, mana Kapadze, Az Haydarov, Azur, Fyodorov, Krimets, Krimetslar juda ko'pchilik. Shatskiylar ular
Boya etken, eski maktabıdır barbar. Aldingi. Sovet maktabı değilsiniz mi? Yok, Sovet maktabı değil mi alışmaz mı? Ne mi anlatmaksız? Aldingi avlat. Aldingi avlat dedi de barbar uşu için, maki 7-2 gün içe. Hı-hı. Bize hazırgi avladımız, boya ma eti ottu mu? Yine uşu adama gekettik. Ha, Kuzbahar. Kuzbahar, o bir mesele. İkinci mesele, bula hazır şuna kadar boyu pas bakma geni yok mu? Bu şekillenişi üçün, bundan aldığınki 10 yıllık karışımız kereyim ki ama da yok ki 20 yıllık ki. Yani usup, rojlanıp kirletken mahalle. Doğru, doğru. Uşu usup, rojlanıp kirletken mahalle kanaka şarait edi. Yeviçiş, okatlanış, şarait edemeli, maşgulatla yok ki bu mesela vitaminizatçı, yani uşanki takalamız. Kanaka yedi. Maktab olmuyordu ya. Yani siz, kaçan ki, ne mani eksiyiz uşan uğrasız, doğru mu? Bize hazır fakat ne demek ki kemik boyu kişiler, ne demek cismani tercihli deyip onu kuyunamız. Lakin barbar bize onge başıda ne demek bir yanımızdan başlaşmamız gerekiyor. Sizge bir maile hazır ne bana etmem. Bunda aldığın gibi uçuraşı olma gelen sebebi ne etken edemem. Bize yığılmış bu genede. Hazır şu narsan tizimli yolge koyuş korup çıkılmaktı. Akademiyelerimizde, akademiyelerimizde tıbbi taminat degen mesele kotarılıp uşa hazır futbol asosiyasiyasi qoshida tibbiy hay'at bor. Mana o'sha hay'at a'zosiman. Hamda o'shalar bo'yicha ko'rib chiqildi. Shuni bir yo'lga qo'yish. Akademiyalarimiz bolalar nima ovqatlanadi, nima vitaminizatsiya o'zi qanaqa o'sha mashg'ulotlarga mos ravishda berilayotgani. Tibbiy ta'minot juda achinarli holatda. Juda achinarli holatda. Shuni hozir tahlil shuni ko'rsatayotgani. Deyarli e'tibor yo'q. Ovqatlanish dietasi nima, qancha oqsil, qancha uglevod yeyish kerak, nimadan keyin, mashg'ulotgacha qanaqa, mashg'ulotdan keyin tartib. Ya'ni hozir shuni endi tartibga kiritish uchun dastur ishlab chiqish reja qilib qo'yildi bizaga. Dastur qilib, gijjaga qarshi tekshirilish shart. Bolalarimiz bir yilda 2 marta uch bo'lmaganda vitaminizatsiya mamlaqa ichishlari shart. Bundan oldin ovqatlanish tartibini ko'rib chiqqan holda uni boyitish qilish kerak degan narsalar. Bu omillar. Bundan tashqari, hozir maydon. Bizlar xohlaymizmi yo baribir juda ko'pchilik o'sha issiq paytda tinovka qildiramiz hamda tabiiy bo'lmagan iskusni pole. Suv nechim? Suv nechimdagi muammo. Baribir issiq mahalla siz daraxtingizda nafas ola olmaysiz. Suv nechimda yugurish o'zi bo'ladimi? Bu nafaqat uni jismoniy rivojlanishga yordam qiladi, xalaq beradi, balki xalaq jarohatlar olib chiqib keladi. Bu ham bir muammo. Masalan, o'sha hozirgi yosh futbolchi top professional darajaga yetib kelguncha qancha tibbiy muammo bilan yetib keladi. To'g'ri. Aynan harakat tayanch tizimidagi muammolar bilan, sog'ligidagi muammolar bilan. Biz uni keyin aytamizki, nimaga bunaqa bo'lib ketdi bular deb. Biz uni o'sha darajaga olib bormasligimiz uchun yoki o'sha baqvat bo'lish uchun, muammosi bo'lmasligi uchun, to'g'ri shakllangan bir sportchi qilib yetishtirish uchun pastdan boshlashimiz kerak. O'sha tizim. So'nggi paytlarda terma jamoamizning ruhiy jihatdan Saudiya, Iroq, Yordaniya va hatto Falastindan ham mag'lub bo'lib qolayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Janubiy Koreya, Avstraliya, Saudiya Arabistoni haqida-ku gapirmasa ham bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, ruhiy jihatdan terma jamoamiz bilan ishlaydigan kuchli psixologni terma jamoa murabbiylar shtabiga yollash payti kelmadimi? Bizda bu savol ilgari ham ko'tarilgan edi. Bu 25 yildan beri bor bu savol. Bu narsa sinov ham ko'rildi. Ya'ni? Ya'ni sizda bo'lsa, hozir otlari esimdan chiqib qoldi, bir ayol kishi psixolog jalb qilingan edi. Qaysi siklda jahon chempionati aralash? Qaysi siklda esa olasizmi? Birinchi siklda deydi menimcha. Mirabrog Ezofarovich davrida. Davrida. Ammo bu faqat keyin bolalar futboliga o'tib ketdi. Nimaga? Chunki birinchidan bizda sport psixologi yo'q. Umuman bu mutaxassis yo'q, bu mutaxassis yo'q, bu bir. Mutaxassis bo'lgani bilan o'zi bosh murabbiy psixolog bo'lish kerak. Ya'ni shunaqaki, deylik, jamoa, mana endi shakllangan, dunyo qarash shakllangan, har tomonlama yetuk futbolchi, sportchi milliy terma jamoagacha yetib keladi. Milliy terma jamoada uni ruhiyatiga ta'sir qiluvchi omillar ham ko'p bo'lishi bu
yaxshi oqibatga olib kelmaydi. Bu uchun deylik, o'sha futbolchiga faqat bosh murabbiy ta'sir ko'rsata oladi. Faqat bosh murabbiy. Deylik, yordamchi ta'sirli bo'ladi. Murabbiy yordamchisi, shifokor yoki mutasaddi rahbar ta'sir qila oladi. Ammo bosh murabbiy bevosita ta'sir qiluvchi inson hisoblanadi. Shuning uchun bosh murabbiy psixolog bo'lish kerak. O'zi murabbiylikka nimalari bor, to'g'rimi? Mezonlari, kriteriyalari. Ya'ni pedagogik, psixolog bo'lish kerak, tashkilotchi bo'lish kerak, shunaqa mezonlari bor. O'shlardan eng asosiy mezon turadi o'zi psixolog bo'lish kerak. Demak, terma jumla kerak emas psixolog demoqchisiz. Psixolog shtatga kiritilishi kerak emas. Uni tavsiya qilish mumkin. Tavsiya qilish mumkin. Uni ishlashi mumkin. Ammo buni majburiy tarzda qabul qilish hozirgi vaziyatda kerak emas. Talantdagi chempionat haqida. Olimpiada yo'llanmalar o'rtaga tikilgan, o'zi shundoq ham o'rtaga tashalgan narsaning qiymati baland va bizning federatsiyamizning rahbari boryapti, Mirzoror aka Qosimov boryapti, Ro'ziqul aka Berdiyev boryapti, Drulovich o'zi xorijdan kelgan murabbiy. Yana ularga betdan oshlar, go'shtlar, nonlar ketyapti, ana muxlislar borgan bir samolyot bo'lib deb. Faqat shu ana nima deydi Ozodbek Nazarbekov mendirman Jaloliddin degan qo'shiqni qo'yib berishmadi xolosda shu yigitlarga. Va bu qaysidir ma'noda o'sha duruluvchi, ya'ni siz aytmoqchi bo'lgansizki, o'sha bosh murabbiydan o'tib hech kim ta'sir qila olmasligi kerak. Yo'q. Ana shunda bosh murabbiyning psixologligi ta'sir qiladi. Aynan o'sha psixolog paytda, demak, kerak emas. Deganim sababi o'sha o'tkazilgan tajribani nazar tutib aytgan edim. Deylik, o'yinga tayyorgarlik, to'g'rimi? O'yinga qanaqa ruhiy tayyorgarlik ko'rishni bilish uchun futbolchi qanaqa ruhiy tayyorgarlik ko'rish uchun o'zi futbolchi bo'lgan bo'lish kerak. Yoki shu sohani bichib bo'lmasa murabbiy bo'lish kerak. Kelib, hammani yig'ib qo'yib, bir-biriga ko'p to'pcha otib, ruhiy o'yin, psixologiya o'yin o'ynaymiz. Biz yutishimiz kerak bugun. Bugun mana shuna qilsak yutamiz degan narsalar befoyda narsalar-da. U odamni kulgisini chaqiradi hamda u ortiqcha ta'sir qiladi. Unaqa emas. Men masalan, ochiqni aytishim kerak. Kirib haqiqatan ruhlantirib oladigan biror bir psixolog bilan gaplashib olganim yo'q, ko'rganim ham yo'q. Unaqa mutaxassis yo'qligi bizdagi yo'qligi aniq, boshqa jamoalardan ko'rganim yo'q. Qaysi ma'noda kelib boshqa paytlar aytish mumkin, nimadir bir umumiy fikri jamlash uchun, barcha fikrni shunga yo'naltirish uchun qilishi mumkin. Ammo baribir har bir futbolchining qalbida nima kechayotganini, u qanaqa ruhiy holatda hozir shu o'yinga yetib kelishini hamda o'sha qanaqa ruhiy holatda bo'lsagina bizga foyda berish, faqat bosh murabbiy, faqat bosh murabbiygina unga ta'sir qila oladi hamda shu to'g'ri bo'ladi. Qolgan hamma yordamchi, unga ko'makchi bo'lishi mumkin. Shu sababli ham hech qachon o'yin mahalliy o'yindan oldin, biror musobaqa oldidan hech kim kirib bollarga ta'sir qilmaydi yoki biror bir gap gapirmaydi ortiqcha. Yoki gapiradigan gapini ham murabbiy orqali o'tib gapirishi mumkin. Bu to'g'ri. Bosh murabbiy shu uchun asosiy psixolog bo'lish kerak. Siz tan olasizmi demayman, siz bu narsani kuzatganmisiz bizning futbolchilarimizni o'sha birinchi gol o'tkazib yuborsak kuchli jamoada? Xarakter yo'qolib qoladi. Masalan, futbol terma jamoamiz karyerasi davomida, faoliyat davomida o'zi bir marta comeback qilganmiz Quvaytga qarshi o'yinda 3-2. Boshqa comeback bo'lmagan terma jamoamizda. Balki men eslamayotgandirman. Bu bundan chiqdi. Hozir ikkita variant paydo bo'libdi-da. Yoki bizning terma jamoamiz bosh murabbiylari yaxshi psixolog emas. Yoki futbolchilarimiz psixologni qabul qilmaydi xolos. Yo'q, qarang. Siz o'ylaysiz mana birinchi taym deylik yutqizdim, 1-0 bo'lib turibdi. Kirdik. Psixolog kirib gapirish kerakmi? Yo'q, unaqa demayapman. Gap betta o'yin taqtijasini burib yuborish haqida ketmayapti. Savolga chuqurroq yondashamiz, qarang. Jose Maria Mendes, o'sha ana futzal terma jamoamizning bosh murabbiyi. O'sha bosh murabbiy O'zbekiston jahon chempionatiga hali chiqmagan bu payt futzalda.
jahon chempionati yo'llanmasi o'ynaladigan o'yinni birinchi taymidan so'ng kirib, futzalda ham tanaffus bo'ladi, bilasiz. O'sha kiyinish xonasida, ya'ni anaqa proyektor deydi mana, rasm chiqadi-yu, o'sha nechtadir futzalchini hammasini oilaviy tushganasbalarni bitta-bitta qo'yib berib, indamasdan chiqib ketganiga tomosha qilib chiqasizlar. Bu ham o'ziga xos xotdi, bu ham yurishdi. Endi qarang, shunda siz aytasiz, terma jamoa bosh murabbiydan o'tib hech kim psixolog bo'la olmaydi deysiz. Bizning futbolimiz yillar davomida masalan o'sha xarakter ko'rsatgan paytlarimiz aytdim, necha yil bo'lganini. Bu yoqqa qarab ketib birorta comeback bo'lmagan bo'lsa, masalan, penaltimi albatta yutqazamiz. U Bahrayn bo'ladimi, Avstraliya bo'lsin, masalan, terma jamoa miqyosida olaylik, masalan, Avstraliya Birlashgan Arab Amirliklari dabdalasini chiqarib tashladi keyingi bosqichda o'ynaganda. Shuni biz penaltida yuta olmadik. Masalan, endi qarang, bundan chiqdi terma jamoamizda kuchli psixolog, masalan, qobiliyatli kuchli psixologlik qobiliyatiga ega bosh murabbiy ishlamagan ekanda shunda. Siz hozir gapni nima deysiz, savolni aylantirmoqchisiz yo'q, ham yo'q. Mana qarang. Yo'q, men savol aylantirmayapman. Sizning gapingizdan kelib chiqdi. Fikringizni ma'qullamoqchisizki, endi aylantirib o'z fikringizni ma'qullamoqchisiz. Men aytmoqchi bo'lganim, psixolog bo'lgani mayli bo'lsin, ammo u aynan va aynan bir musobaqaga, o'yinga tayyorgarlik paytida mayli qo'shimcha unga bir mashg'ulot o'tkazish mumkin yoki qanaqadir o'zini fikrlarini bildirish mumkin. Ammo o'yin mahali yoki boshqa mahal kirib futbolchilarga biror nima deyish bu to'g'ri emas. Men sizga hozir bir gap aytaman. Yo'q, endi men psixolog bo'lmay shoshmang. Xo'p, bo'ldi. Osiyo Kubogi. Mojalo qo'shoqchi bilan Avstraliyadamiz. 2015-yil. 3-chi o'yin Saudiya Arabistoni bilan. O'yin yutqizsak, biz tarixda birinchi marta menimcha guruhda qolib ketamiz. Durang ham qolib ketardik. Durang ham qolib ketardik. Endi o'zi psixologik biz tushkunlikdamiz. Bunda qolganda ikkinchi o'yin yutqizganmiz. Buni nima bo'lsa ham tushunishimiz kerak, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Xitoy yutqizilgan chunki o'yin. Gap bo'ldi. Masalan, murabbiy futbolchilarni tayyorlatgan vaqtda nimasiga qasrlab beraman? Tayyorlash. Bunda bosh murabbiy ham gapirdi, o'shanda yordamchilar ham, masalan, Pyotr Gizumchuk boradi, u ham. Yigitlar, bugun men uchun emas o'yin, sizlar uchun ham emas. Ota-onang birinchi sani ishonib tarbiya qilgan murabbiying. Sanga qarab turgan birodarlaring uchun o'ynaymiz. Boshlangan, shunaqa tartib boshlangan. Ya'ni shunaqa gap olib boriladiki, uni psixolog qilib bera olmaydi, aytib bera olmaydi uni. U uchun futbolchi bo'lib shu yo'lni bosib o'tib, hozirgi vaziyatni bilgan holatga yetib kelgan inson bo'lish kerak. Men hozir bu sizga o'sha paytdagi holatni tasvirlab bera olmayman. Uni ichida turgan odam biladi faqat. Hamda gapirilgan gap unga qanaqa ta'sir qilishini o'sha payt faqat sezib biladi. Hamda chiqsak, Abdurahmon balishlarimiz. Qatta qilib umri no pobedi. Bu ham bir masalan, psixologik udar umri no pobedi. O'l lekin g'alaba qozon. G'alaba qozon, boshqa iloji yo'q. Ya'ni unda shunaqangi gaplar gapiriladiki, masalan, buni hech qaysi psixolog sizga yetkazib bera olmaydi. Uni psixologiya aslida biz ham o'qiganmiz. Bizda tibbiy psixologiya o'tadi. Biz uzoq o'qiganimiz o'zi psixologiya, tibbiy psixiatriya yana o'qitiladi. Undagi qanaqa natijalar, qanaqa ta'sir qilish hamda qanaqa o'yinlar, musobaqalar, suhbatlar orqali olib borishni men bilaman. Juda yaxshi bilaman. Ammo men shuni ham bilamanki, o'sha o'qitilgan o'sha yo'nalishdagi psixologiyadagi har qanday eng cho'qqi ta'sir qiluvchi omil ham futbolchilik karyerasini bosib o'tib kelib, shu jarayonning ichida nima bo'layotganini qalbida tuya oladigan inson sifatida gapirib, so'zini o'tkaza olish hamda shunga ta'sir qila olish omili umuman boshqa masala. Hamda bu sanoqli murabbiylargagina beriladi. Shu uchun ham hamma murabbiy bo'la olmaydi. Shu uchun ham hamma bosh jamoa murabbiyi bo'la olmaydi. Osiyo futbol konfederatsiyasining tibbiy mutaxassis sifatida ishladingiz. Ishlayapsiz-a? Aytingchi, shu tibbiyot, masalan, Osiyoni boshqa davlatlaridagi shu futbol tibbiyoti bilan o'zbek futbol tibbiyoti o'rtasida farq kattami yo u qadar sezilmaydimi bu narsa? Bu professionallik doirasida tafovut haqida. Bu tafovut ko'pincha o'sha jamoani o'ziga qarab tafovut qiladi. Ya'ni yana boy aytganimdek, umumiy jihatdan futbol qanchalar rivojlangan bo'lsa, ichiga ketadi. Ha, undagi tibbiy daraja ham shunchalik o'sib boraveradi, chunki talab shunga qarab o'sadi, talab. Yana
Undan tashqari, deylik arab davlatlari. Ular mahalliy hech qachon hatto murabbiyni ham, hatto o'sha tibbiy xodimlarni ham chet eldan tanlab oladi, to'g'rimi? Xorijdan. Xorijdan. Ammo umuman olganda, umumiy qilib olganda yondashuv daraja juda katta farq qilmaydi. Chunki talab bir xil. Talab bir xil. Hamma sog'salomat bo'lish kerak, bajariluvchi vazifalar bir xil. Masalan, men nima qilsam, o'sha terma jamoada boshqa jamoa ham xuddi shunaqa tibbiy vazifa bir xil. Ammo tibbiy ta'minot degan narsa bor. O'shani tibbiy ta'minoti hamda uni qay darajada bajara bilish. Bu daraja. Telegramda bitta post qoldirdingiz. Ana shogirdlarga ur, chop, sindir, yiqitib ko'rsatib beradigan murabbiylar haqida. Buni siz professional murabbiy shunaqa ko'rsatib berish kerak deb hisoblaysizmi? Yo'q, albatta. Yo'q. To'g'ri. Masalan, u o'zi o'yin stiliga qarab qanaqadir aytishi mumkin. Qatta qatta o'ynash, ya'ni qarshi kuch kutib olganda ham yaxshigina kutib olish, ammo aynan men nima nazar tutganman? Jarohat yetkazish uchun. Va aynan sog'ligiga ziyon yetkazuvchi ko'rsatma berishga hech qaysi murabbiy haqqi yo'q. O'zbekiston Superligasida Lokomotiv jamoasini bosh shifokori sanalasiz. Va xizmat yuzasidan ko'plab bab o'zingizni hamkasblaringiz bilan O'zbekistondagi ko'rishasiz, gaplashasiz, o'yinlarda masalan. O'zbekiston chempionatidagi mana shu klublarni necha foizi yaxshi mutaxassislar bilan ishlaydi deb hisoblaysiz, tibbiyot mutaxassisi bilan o'z klubida? Klublarmi? Necha foizi? Bu juda muammo. Hozir men nima deydi? Men o'z hamkasblarimga nisbatan qanaqadir hurmatsizlik bo'lib qolishi mumkin, hozir qanaqadir savol bersam. Endi aytmoqchimanki, juda yaxshi emas. Bizda aynan sport tibbiyot mutaxassislari yetishmaydi. Juda kam. Hamda juda kam qismigina aynan professional futbol shifokori bilan ishlaydi. O'zuman yaxshi yaxshi jismonan va ruhan yaxshi futbolchi shakllantirish uchun yana nimalarga e'tibor qaratish kerak? Bolalar futboldan kelib chiqadigan bo'lsak. Umuman bu asosiy mezonlardan biri, yana bittasi ilm. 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 Ilm, bilim, o'qitish. Hozir tan olishimiz kerak. Bizda o'sha yoshligidan boshlab biron bir natijaga ta'sir qilmasin deb, buni sportchi qilaman yoki futbolchi qilaman deb ilmni mundoq chetga suramiz o'qishni. Suriladigan taraflar ko'p bo'ladi. Hatto masalan, futbolchi 4 yillik oliygohga ochiq aytish kerak, 3 marta borib diplom olib, ya holatlar ham bo'ladi, kuzatilgan. Oliygoh. Oliygoh, men hali maktabga aytmayapman. Maktabga umuman bormaganlar bor. To'g'ri. Ota-onalar ma'lumotnoma qilishadi, yo'lini qilishadi, ish qilib borishmaydi. Lekin ular o'ylasadiki, shu bilan yaxshi futbolchi bo'ladi. Lekin ikkita narsa bor. Birinchi navbatda bizga yaxshi sportchi yoki futbolchi jamiyat uchun komil inson birinchi navbatda shakllantirish. U qachonki komil inson bo'lsagina, aqlli, dunyoqarashi keng bo'lsagina, uni fikrlashi o'zgaradi. U sportda bo'ladimi, boshqa sohada bo'ladimi, o'z ishini ustasi bo'ladi. O'shanda professional bo'ladi. Hech qachon men mukammal sportchi aqlsiz bo'lishiga ishonmayman. Mumkin emas unaqa bo'lishi. O'sha mukammallikka erishish uchun albatta aql yomon yurish kerak. Endi hozir birinchi navbatda akademiyalarda yoshlikdan sportchimi, futbolchimi tayyorlash boshladingmi, shakl yetirish. Albatta, maktab programmasini hech bo'lmaganda minimum maktab programmasini o'tish shart. O'sha sohalarni yaxshigina o'zlashtirib borishini bizga nazorat qilishimiz ham kerak. O'sha mana ko'pincha e'tibor beraman, mana chet eldan kelgan futbolchilar har doim qo'lida kitob bo'ladi.
hatto o'sha Rivaldo kelganda ham ko'pchilik aytishardi, bo'sh qoldimi kitob olib o'qishini. Ya'ni bu o'sha ko'p-ko'p deb yurgan payti ham yoshlikdan o'sha o'qigan. Keyin qaysidir Manchester United futbolchisi Rashford. O'sha asosiy tarkibda o'ynash uchun imtihon topshirgan uchun jo'natishmagan. To'g'rimi? To'g'ri. Bu misollar ko'p chetda. Ammo biz masalan o'sha bitta oddiy o'yinni deb oliygohda imtihon masalan qolib ketishi mumkin. Ya'ni qachonki biz ilmni sport bilan birgalikda olib bormasak, biz mukammal sportchi, har tomonlama yetuk futbolchi yetishtira olmaymiz. Ayniqsa aqliy rivojlanish ilm va bilim ayniqsa jamoaviy o'yinda bilinadi. Jamoaviy o'yinda. Chunki siz agar yakka kurashda mayli u asosan kuchga e'tibor qaratib shunday ham baribir o'ylashingiz kerak, ammo jamoa bo'lgandan keyin bu shaxmat bu. Futbol masalan shaxmat. To'g'ri. Siz masalan soniyalarda qaror qabul qilishingiz kerak. Masalan, maydondan tashqarida turib murabbiy unga o'yla yoki uni qachonki unda bir baza bo'lsa o'ylaydimi, o'shani qaror qabul qiladim, to'g'ri? Bundan tashqari, masalan, o'sha akademiyada yetishtirgan barcha futbolchilarimiz hammasi professional darajagacha yetib kelmaydi-yu, ular keyinchalik baribir hayotda o'z o'rnini topib ketish uchun ham ilm kerak. To'g'ri. 80% futbolchi bo'la olmaydi. Shu uchun biz baribir jamiyatga birinchi komil inson yetishtirish birinchi o'rinda turish kerak-ku. Va u har qanaqa sportchi bo'lishdan qat'iy nazar, u agarda shu jahon chempionligacha yetib boradigan holat bo'ladimi, agarda o'zida shu salohiyat sezgan taqdirda ham ilmni ajratib qo'yish bu to'g'ri bo'lmaydi. Men yaqinda ko'zim tushib qoldi. Sport kanalida kurashni olib chiqishgan ekan. Kurash mavzusini. Hamda chempion bor edi, olimpiya chempioni Abdulla Tangriyev bo'lsa. Yo'q. Buxorolik Rishod Sobirov. Rahmat sizga, Rishod Sobirov. Rishod Sobirov aytdiki, unga savol berdi boshlovchi. Nima uchun bizda bitta, ikkita mana shuncha nima bizda kurashchilar yurtimiz, nimaga Yaponlardan 8 ta 10 ta bo'ladi deb. O'shanda aytdi, endi uzoq payt ishlagan payt o'rtoq bo'lib qoladi, Rishod Sobirov aytdi, men o'sha o'rtog'imdan so'radim Yaponiyalik. U javob bergan. Mana men ko'p kuzataman. Sizlar juda ko'p treningovka qilasizlar, juda ko'p mashg'ulot o'tkazasizlar. Deylik bir kunda 2 mahal, 3 mahal. Lekin biz reja asosida kuniga 1 mahal mashg'ulot o'tkazamiz, ammo aql bilan o'tkazamiz. Shu uchun sizlar bitta musobaqada 1-2 kishilik kishi chempion bo'lsa, bizda stabilni 8-10 kishi bo'ladi. Hamda tugatgandan keyin sizlarda kim bo'lasizlar deb u qayta savol bergan. Tugatdinglar. Sport tugatgandan keyin. Rishod Sobirov o'zi javob berdi. Bizda sport tugatgandan keyin yakka kurashda ko'pchiligi kuniga 100 ming so'mga borib, qaysidir ofisda yoki restoranda ahrana bo'ladi. Qo'lchi bo'lishi mumkin. Ha, bizda bo'lsa deb Yaponiya aytayotgani. Bizda bo'lsa eng kamida o'sha sport sohasidagi qaysidir mutasaddi bo'lib yetishadi. Nimaga? Chunki o'qigan. U faqat shug'ullanmagan. Faqat shug'ullanmagan. Hamda shu soha bo'yicha hech bo'lmasa qanaqadir bir yo'nalish biznes olib, o'shani rivojlantira oladigan darajada salohiyatga ega inson. Shu uchun o'zi bunda olsak, davlat tizimi degan programmasida qanaqa sport? Sport asosan xalqqa sog'lom turmush tarzini tashkil qilish birinchi vazifasi. Birinchi vazifa. Hamda sport chini mukammal inson sifatida jamiyatga yetuk komil bir shaxs sifatida yetishtirib berishdagi asosiy omil sifatida qaraladi, to'g'rimi? Aynan shu omilni ajratib olgan holda boshqa narsadan biz ajratib qo'yishga haqqimiz yo'q sportchini. Shu sababli har bir yosh sportchi, futbolchi yoki boshqa sport turida biz qanaqadir natijani ko'zlagan holda yo'lga chiqar ekanmiz, unga ilm albatta hamroh bo'lishi shart. Shundagina biz jamoaviy sportda ham nimalargadir erishishimiz uchun qanaqadir bir oldinga qadam tashlagan bo'lamiz. Yuqoridagi aytgan holatlardan, mezonlardan tashqari yana bir mana bu omil muhim omil hisoblanadi. Danger, danger.
Abror Pirriyev bu sayohatchi, shifokor, blogger, futbol ishqibozi, shoir, yozuvchi. Aslida qaysi biri qalbingizga yaqin? Hammasi. Bittasi. Bitta qalbda ikkita muhabbat bo'lmaydi. Bu hammasini gapirmasa ham bo'ladi. Bu uchun men boshdan gapirib berishim kerak. Marhamat, kichim sizni ana qilmayapti-ku, bemalol. Men o'zi yoshligimda oilamizda yanadimlar ham yozuvchilar, ham shifokorlar. Shu uchun qanaqadir shifokor bo'laman degan niyat bo'lardi, yoshligidan bo'ladi-yu. Oilada qani kimdir qanaqadir kasb egasi bo'lsa, shunga qiziqish. Lekin borib-borib o'zimni dunyoqarashim shakllanib borgan sari menda hamma sohaga qiziqish bo'ldi. Shularning ichida siyosat, jurnalistika, adabiyot. Hamda oliygohga kirishda men o'zi fizika, matematikaga ixtisoslashgan litseyda o'qiganman. Aynan siyosat yo'nalishini tanlayman yoki xalqaro jurnalistika yo'nalishini tanlayman degan niyat bilan universitetga tayyorgarlik ko'rish boshladim. Hamda qarang, siz o'z aslida shoir tabiat insonsiz, lekin fizika, matematikada o'qigansiz. Ha, bu bir-biriga qarama-qarshi. Ну, balki qarama-qarshidir, lekin hozir balki qanaqadir yo'nalishlar bo'yicha chuqurlashtirish urf olgan. Lekin biz o'qigan payt hammasini birga bilardik. Fizikani ham, matematika, biologiya, ximiya hammasini birga olib borardik. Hammasini bilgan odamgina bir marimcha o'ylayman, mukammallik sari intiladi degan narsa. Qisqasi, o'shanda institutga yaqin qolganda endi chunki uyimdagilar biladi-yu, men shifokor bo'lishga intilayotganimni. Ammo o'sha litsey internetda men endi o'rtoqlarim bilan tayyorgarlik ko'rib, aynan shu sohaga qiziqib, mo'ljal olganmanki, diplomatiya, xalqaro jurnalistika sohasi. Xalqaro diplomatiya. Ammo o'shanda hujjat topshirishimga yaqin qolganda, yana uydagilar bilan maslahatlashganimda, ya'ni dadam endi men uchun kelajagim uchun befarq inson emaslar. Menga maslahat berganlar, agarda meni so'zimga kirsang, men agarda roziligimni olish niyatim bo'lsa, shifokor bo'lishim kerak. Chunki biz 5 ta farzandmiz. O'shandan birortasi shifokor emas. Hammasiga men xo'p dedim, lekin kenja o'g'limsan. Meni aytganim bo'lsang, shifokor bo'la qolgan deb. Keyin o'yladimki, men ularga aytdim. Men dunyo kezmoqchiman. Menga yoqadi, chunki yoshligimizdan o'sha adabiyotlarni o'qib, kinolar bo'lardi, har xil sayohatlar, sarguzashtlar, dengizchilar. Menga yoqardiki, aynan dunyo kezish shunga aloqador ishlarga taalluqli bo'lish yoqardi. Keyin o'shanda aytganlarki, hali dunyo kezib-urib, u yoqdan ham bu yoqqa uchib-urib, joningga tegadi degan edi. Keyin kulganman. Qanaqa qilib oddiy shifokor bo'lib, men ertaga butun dunyoni kezishim mumkin. Deganda ota duosi hamma narsaga qodir deganlar. Endi hozir mana fikr yuritib aytishim mumkinki, qarang, men endi shifokorlik sevmasdan kirdim deya olmayman. Qiziqishim bo'lgan, yoqtirganman. Lekin baribir men uchun otani rozi qilish birinchi o'rinda turgan. Shu sababli ham qarangki, insondagi orzu, niyat, nimagadir maqsadga erishish baribir aynan siz ota onangiz ko'rsatgan yo'ldan ularni duosini olib qilsangiz, albatta o'shanga erishasiz. Siz o'ylamagan yo'llar bilan. Xayolingiz bir burchiga kelmagan. Ha, xayolingiz bir burchiga kelmagan. Qachon kim o'ylabdiki, men albatta shifokorlikdan futbolga o'tib ketaman, futbolda milliy terma jamoada ishlayman, ulardan bir butun dunyoni kezaman degan o'sha xayol, fikr. Ammo niyat ota-ona rozi qilish, ular aytgan maslahatga quloq solib, ularni ko'nglini ortmaslik, ularni duosini olish va shu orqali bir kasbga mehr berish va ularni orzusini ro'yobga chiqarish. Va bu ota-ona duosi ularni rizoligi orqali yaratgan insonga o'zini orzusidan ushalishga yo'l ochib berar ekan. Shu sababli aytmoqchimanki, keyinchalik mana ijodga qiziqish, ijodga qiziqardim. Bu ham ko'proq nima uchun o'sha har xil sayohatlarni yozishni boshladim? Ular dedim etishlar bo'yicha shuni yozishing kerak, shuncha joy ko'rding, boshqalar mana sayohatchilar bor, o'sha sayohatnoma yozgan insonlar bor. Bu yozib qoldirish kerak bo'lsa arziydigan narsa deganlardan keyin o'sha narsani boshlab ham unga qiziqish bilan kirishganman. Bundan tashqari qiziqadigan sohalarim juda ko'p. Chizishga ham, masalan, musiqaga ham, o'sha ijod, siyosat, tarix juda qiziqaman tarixga. Nima uchun o'sha sayohatga qiziqish bo'lsa yo'lga, tarix borgan joyimda o'sha albatta
tarixiy yondash, tarixiy joylarni ko'rish men uchun juda bir qiziqarli hamda ko'rgan narsalarim men uchun boshqacha bir taassurot uyg'otadi. Masalan, boshqacha nigoh bilan qarayman. Shunchaki mana shunaqa joy bor ekan deb o'tib ketishmas. Bu rasm uch. Ha. Shu uchun dengizchi bo'lish orzuqlar yoshida bo'ladi-yu, kosmonavt, hamma soha. Bu aytmoqchimanki, har bir soha qiziqarli. Hamma soha qiziqarli. Hamda o'sha har bir sohani o'zining jozibasi bor. Shu uchun hammasi menga yoqadi, hammasiga qiziqaman. Ammo tanlagan yo'lim, bilasiz, shifokorlik, aynan futbol tibbiyoti hamda bu juda qiziqarli soha. Chunki aynan shu sohadagina o'ylaymanki, mana o'zim orzu qilgan niyatlarni mujassamlashtirib ko'ra olaman. Ya'ni tibbiyotga juda qiziqasiz, sport, futbol, masalan, sayrga chiqqanda, masalan, o'sha sayohat. Sayohat endi degani bu albatta borib sayr qilishga bormaymiz. Borgan terma jamoa bilan, ammo men aytmoqchi bo'lganimki, o'sha imkoniyatdan foydalanib siz o'shani zavq ola bilasiz, o'zingizga qiziqadigan, o'zingiz xohlagan narsaga o'zingizni ortiqcha vaqtingizni saflay olasiz degan ma'noda. Tarix shu qisqasi, shu sababli hozirgi kasbimni juda sevaman va imkon qadar shu yo'nalishni asosiy qilib olishga har doim urg'u berganman. Avvalambor vaqtingiz tig'iz bo'lishiga qaramasdan iltimosimiz yerda qoldimi, tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat. Bugungi suhbatdan juda ham ko'p barbarchi futbol aslida quruq maydonda emas, uning tashqarisida ham katta qismi bor ekanligini bugungi suhbatdan keyin his tushundim. Masalan, men o'zim juda ko'p narsalar o'rgandim, umid qilamanki, sportsuzni kuzatuvchilar ham o'zi uchun kerakli ma'lumotlarni oldi. Tashrif uchun rahmat va so'nggi so'z o'rnida marhamat, sportsuz kuzatuvchilarga fikr va takliflaringiz bo'lsa. Barcha muxlislarga faqat bitta taklifim, sog'-salomat bo'lishsin hamda futbolimizni qo'llab-quvvatlashdan hech tolmasin. Abror aka, tashrif uchun katta rahmat.